barcha barchaga assalomu alaykum assalomu alaykum qadrli do'stlar qadrli obunachilar sizlar bilan yana man har doimgidek asalbek uz kanali admini asilbek bo'laman azizlar bugun haftaning duyshanba kuni 20 dekabr biz farg'ona viloyati toshloq tumanidamiz ko'pchilikni tanablariga binoan tojik hisori sog'liqlarimizni bo'g'oziyu bolaligidan bo'lsa asilbek olib boqardik degan akalarimiz uchun maxsus qo'ylarimiz yetib keldi xudo xohlasa mana shu video davomida mana shu qo'ylarimiz haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar va albatta kanalimiz mehmon do'stlarimiz o'ng tomonda qizil подписаться tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib boraogan video roliklarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar azizlar bo'lmasam sizlarni ko'p kuttirmagan holatda biz videolarimizni boshladik azizlar ko'rib turganlaringdek qo'ylarimiz yetib keldi kechagina mana shu qo'ylarimizni o'sha joydan şey, syomka qilib bizda kanalimiz uchun maxsus qo'ylarimiz yo'lga chiqdi deb aytgan edik qo'ylarimizni soni 30 ta, ya'ni yoshlariga keladigan bo'lsak 1-chi, 2-chi, 3-chi tug'ma soluqlarimiz ya'ni bu qo'ylarimiz ichida bolaliklari ham bor egizaklari ham bor Ya xullas turli tumanidan xudo xohlasa mana shu bizni obunachilarimiz uchun maxsus qo'ylarimiz yetib keldi ko'ryapsizlar qo'ylarimiz ujе naqd mana mana shu qo'ylarimiz ham uzog'i bir bir haftaga borib bormasdan tug'adigan soliqlarimiz to'g'risi bu qo'ylarimizni olib kelishdan maqsad mana shu biz o'zbekistonimizda mana shunday hisori toza hisori qo'ylarimizni keng yetilishiga biz hissa qo'shyapmiz deb degan umiddaman azizlar xudo xohlasa bu qo'ylarimizni soni cheklanmagan sizlarni talablaringga qarab mana shu qo'ylarimizni optim optom narxlarda yetkazib berib va mana shu qo'ylarni har bir o'zbek xonadonda mana shu qo'ylar boqilishiga biz e, biz. xudo xohlasa bu qo'ylar bo'ladi yani, har bitta xonadonda mana shu qo'ylardan bir yuzta yuztadan boqilsa juda ham zo'r bo'lardi azizlar o'zbekistonda chorva haqiqiy chorva bizni o'zbekistonimizda bo'ladi qo'yga qiziqadigan molga qiziqadigan aka uka va qadrdonlarimiz juda ham ko'p shuning uchun azizlar bu qo'ylarimizni sonini aytdik 30 dona oldi uzog'i 1 haftada tug'adi eng uzog'i bilan uzog'i 1 oy davomida uje tug'adi qo'ylarn oldi mana tug'ishni boshlagan egizach qo'y so'ragan akalarimiz uchun mana biri qo'chqor biri soliq enasi mana ko'ryapsizlar holati egizak so'raganlarga egizakchisi ham bor yakka bolaligi ham bor xullas turli xilidan bor azizlar agarda bu qo'ylarimizga qiziqqan bo'lsangiz hoziroq mana shu ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqinglar biz sizlarga optim narxlarda yetkazib berishga harakat qilamiz haqiqiy toza simjun o'zi to'laydigan sort soliqlarimizdan tojik hisori soliqlarimizdan endi hozir yana ko'pchilik o'sha kommentariyda yozgan aka ukalarimiz uchun maxsus bir narsani aytib o'tib ketaman ko'pchilik tumshug'iga qarab turib qo'yni qari deydi shuning uchun sizlarga bir qator o'sha ma'lumot berib o'tkazsam, u tumshug'iga qarasiz, to'g'risi aldaniladi, sababi asosiysi tishini ochib ko'rsangiz to'g'risi ishonchliroq bo'ladi azizlar mana azizlar hozir sizlarga bir narsani ko'rsataman mana ko'rib turibsizlar tumshug'i oq ok. lekin o'zi qo'yda tishir asl holatini ko'rasizlar mana ko'ryapsizlarmi mana 4 tish qo'yimiz bu tumshug'i endi yani, tog'da yuradi bu qo'ylar shuning uchun bu qo'ylarimizni tumshug'i oq bo'ladi endi nasl esdi, nima endi u yani, neslesli, neyme, yani, lekin qo'yimizni holati juda ham zo'r va tishi ham yosh qo'yimiz mana haqiqiy toza гисарвски endi ko'pchilik o'sha tumshug'iga qarab baho berayotgani uchun biz sizlarga isbot tariqasida shu narsani ko'rsatib o'tib ketyapmiz tumshug'iga qaramasdan asosiysi kelib qo'ylarimizni yoshligini shunday ko'rib olishlaring mumkin endi bu qo'ylarimizni hozirda жiвой veslarini aytib o'tib ketadigan bo'lsak Jivoy vesi sakson kilodan oldi yuz kilogacda keladiganlari bor mana mana bu qo'ylarimiz man haqiqiy s yuz kilolik soliqlarimiz ya'ni birinchi ikkinchi uchinchi tug'ma ishak chora panja qo'ylarimiz xudo xohlasa qo'ylarimizni holati zo'r yeb ichishi sog'ligiga 1 hafta garantiyalarini beramiz endi bu qo'ylarimizni eng asosiysi sizlarga 1000 maqtab 1000 gapirganimiz bilan eng asosiysi narxida bo'ladi shuning uchun biz sizlarga yopishtirib optim narxga mana shu 30 tani hammasini bir qo'ra olib qo'yaman degan akalarimiz uchun 3 üç million 800 ming so'mdan baho qo'ydik xudo xohlasa kelishadigan joyi bor agarda optim oladigan bo'lsangiz, endi ichidan tanlab oladigan bo'lsangiz holatiga qarab kelishiladi endi ko'ryapsizlar qo'ylarimiz kichikroqlari bor kattaroqlari bor va undan ham kattaroqlari bor lekin holatiga qarab turib kelishtirib beriladi sababi hech kim hali bizni xonadonimizdan e, noumud ketgani yo'q bundan ham ketmay. keling ko'ring tanlang biz sizni xonadoningizga yetkazib beramiz agarda bu qo'ylarimiz yaxshi ko'rinmagan bo'lsa asilbek mana shu mana mana shunisini belgilab bizga skrinshot qilib tashlan siz biz sizga qaytadan video qilib mana shu qo'ylarimizni ijtimoiy tarmoqlar orqali sizga yetkazib beramiz azizlar xudo xohlasa qo'ylarimiz mana uzе tug'ishni boshlagan mana mana shu qo'zimiz kecha tug'ildi yo'lda tug'ib qo'yibdi mana shu qo'yimiz mana shu qo'yimizni bolasi mana shu qo'yni ham bitta tishini ochingda mana azizlar qo'yimizni hali tishi yosh ya'ni uchinchi bolasi mana shu tug'ibdi уже mana shu qo'yimizi etini ham ko'ryapsizlar mana shu qo'zi qo'chqorcha mana shu qo'yimizni bolasi xudo xohlasa qo'ylarimiz mana уже bola bir kunlik qo'zini ham ko'ryapsizlar silliq haqiqiy simjun toza hisori qo'yimizdan lekin qo'ylarimizni zoti nasli toza xudo xohlasa qo'ylarimizni olgan odam baraka topadi sababi qo'ying bormi desa bor deydigan e eh, xullas 10 ta bo'lmasin 5 dona bo'lsin zo'ridan boqaman deganlar uchun maxsus mana qo'ylarimizni ko'rsatib o'tib ketyapmiz agarda bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa mana shu opisaniyadagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar biz sizlarga optim narxlarda sizning xonadoningizga yetkazib berishga harakat qilamiz sababi o'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor agarda 10 tadan oshiq olinadigan bo'lsa qoraqalpoq xorazm barcha viloyatlarga 10 tadan oshig'i dastavkamiz bepul bo'ladi vodiy bo'yicha 2 tadan oshiq olganga ham dastavkamiz bepul tarzda yetkazib beriladi ya'ni andijon namangan farg'ona viloyatlari bo'yicha dastavkalarimiz bepul tarzda yetkazib beriladi xudo xohlasa qo'rqmasdan xotirjam bo'lib ko'rib qo'ylarimizni bir havas qildim asilbek deganlar hoziroq bitta qo'ng'iroq qiling bir narxlarini bir kelishtirib e 10 tasini yo 20 tasini mana shu qo'ylarimizni olaman degan akalarimiz uchun maxsus ko'rsatib o'tib ketyapmiz agarda bizni musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz asilbek qo'ylar yoqdi xudo xohlasa man hem, hemen, de, de, ham shu qo'ylardan olib boqaman bir ellikta yuzta qachongadir musofirda ishlayman bu o'zimizni o'zbekistonda like ham shunday bizneslarimiz bor ekanku degan akalarimizdan bittadan layk kutib qolaman bu layk sizdan hech qanday mablag' yoki mehnat talab qilmaydi faqatgina mana shu videomiz kengroq tarqalishiga sizlar hissa qo'shgan bo'lasizlar xolos azizlar azizlar ho'p biz davom etamiz ko'rib turganlaringdek mana mana shu qo'yni egzachimiz egizachimizni egizach Egizəç, hozir ko'rsatamiz mana bolalari ikki oylik biri qo'chqor biri soliq rosa ikki oylik bo'lgan mana shu qo'zilarimiz hozir enasini ham ko'rsatib o'tamiz ko'ryapsizlar qo'ylarimizni holati juda yam chiroyli enasini ham o'shanda mana inasi ham sim mana ko'ryapsizlar mana shu yerdan mana bir tulab ketyapti mana o'zi junini to'kib yoradi buni junini olish ham shart emas mana holati juda ham chiroyli tishini ham ochinchiqbitti mana uchinchi bolalari ekan mana shu qo'ylarimiz hozir yonida yurgan qo'zilar mana shu qo'zilar uchinchi bollari xudo xohlasa azizlar bularni misol endi qo'y quyi suyug'i optimga baho chiqardik endi qo'ylarimizni tanlashingizga qarab turib holatiga qarab kelishtirib beramiz 3 million 800 ming so'mdan optim narx agarda hammasini olganga agarda siz tanlab olamiz ichidan deydigan bo'lsangiz unga qarab kelishiladi sababi endi qo'ylarimiz ichida ko'ryapsizlar har xil holatdagi qo'ylarimiz bor katta kichik shunga qarab turib narxlarni chiroyli holatda yetkazib berishga harakat qilamiz dastavkalarimiz har doimgidek o'zbekiston bo'yicha bor 10 tadan oshiq olganga dastavkalar boshqa viloyatlar uchun o'zbekiston bo'ylab kitə agarda aşıq, 2 ta oshiq 2 tadan oshiq oladigan bo'lsangiz vodiy bo'yicha dastavkalaringizni bepul tarzda qilib beramiz azizlar yeb ichishi tani joni sog'ligiga bir hafta garantiyalarini beriladi endi yani bu qo'ylarimizga hozir bo'g'oz sog'liqlarimizga ukol qilib bo'lmaydi sababi bola tashash xavfi 80% ga yuqori bo'lib qoladi shuning uchun o'sha albendazol qaymoq dorilarini o'sha olib ketayotgan akalarimizga bir qattor tavsiya beramiz sababi endi yani, tog'da yuradi jigar qurtlariga har xil ishtahalarini yanada ochilishiga u o'sha dorimiz foyda beradi azizlar. Azizlar sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu qo'ylarimizni ko'rsatib o'tdik agarda videoyimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa oldindan uzr so'rayman o'zlainni qiziqtirgan savollarda komentariyaga yozinglar biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'irlab ketishga harakat qilamiz azizlar sizlar bilan har doimgidek asilbek uz kanali admini asilbek bo'ldim keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling sog' bo'linglar salomat bo'linglar azizlar yana qo'chqor deb o'ylamanglar bular hammasi soliq qo'chqorni damini berib yuboradigan soliqlar